Bismillahirrahmanirrahim. Demak, darsimizni davom ettiramiz. Avvalgi darsda ozgina tushuntirib o'tdim. U keldi, undan keyin vav kelsa, vavning hech qanday a, i, u harakati bo'lmasa, uni cho'zamiz. Bu qilib. Tushunalya, bu qilib. Xo'p, Qur'on Karimni ochaylik. Mana Fotiha surasini hammamiz bilamiz. Mana bu yerda mana Sirotol lazina zini izini cho'zdik. Nega idan keyin ye keldi? Sirotol lazina an'amta alayhim ghayril maghdu. Mana udan keyin vav kelyapti. Bizning kitobimiz bilan bir xil, mana. Mana. Udan keyin vav keldi. Vavning hech qanday harakati yo'q. Uni cho'zamiz. Bu yerda mana birligi qorilar nega cho'zishligini. Maghdu bi mana. Udan keyin vav keldi, uni cho'zamiz. Mag'du qilib vavni o'qishga harakat qilmaymiz, faqat uni o'zini cho'zamiz. Sirotol lazina an'amta alayhim ghayril mag'du. Mag'du. Uni cho'zamiz. Mag'h bo'lib qolmasin. G. Mag'h. Mag'du bi. Demak, udan keyin vav kelsa, vavning hech qanday harakati bo'lmasa, bunday uni cho'zamiz. Tushunarlimi? Mana bu oson bo'ldi. Xo'p, boshqa suralarni ochaylik. Ixlos surasini. Chunki har bir qoidani tatbiq qilmasak qiyin bo'ladi. Xo'p, mana. Lam yalid va lam yulad. Mana qorilar nega yuladdi? Va lam yuladdi. Yeni usin cho'zishligini bildik. Udan keyin vav keldi. Vavning a, i, u harakati yo'q. A, i, u harakati bo'lsa cho'zilmaydi. Yu va yu qilib o'qiladi. Misol. Ya'ni endi bu yerda harakati yo'q, ya'ni udan keyin vav keldi, vavning harakati yo'q, uni cho'zamiz. Va lam yuladi. Mana bu yerda masalan qul a'udzu bi robbil falaq. Bi robbil, ha? Mana qu q harfi tepasida nima kelyapti? U. Qul. Mana bu belgi to'xtash belgisi. Mak tabida mak k deb to'xtadim. Tabi b deb to'xtadim. Tushunali? Ana endi bu yerda to'xtash belgisi mana sukun deyiladi shuni. Mana bu to'xtash belgisi qaysi harfning ustidan kelsa to'xtaymiz. Qul to'xtadim. Qul a'uzu mana uni cho'zdim. Nega? Undan keyin vav keldi, vavning hech qanday harakati yo'q. Qul a'uzu mana bu z tilni uchi yuqori oltishlarning uchidan chiqadi. Demak, uni cho'zamiz. Ikkita. Qul a'uzu bi robbi. Bi robbil. Bini ikkilantiramiz. I bilan. Nega? Mana bu tashdid belgisi bin ikkita o'qittiradi. Bi robbil lega o'tamiz. Bi robbil falaqa. Falaqi qilib o'qimaymiz isini. Qachonki ulasak falaqi qilib o'tib ketamiz. Nafas olmoqchi bo'lsak qul a'uzu bi robbil falaqa qilib o'qiymiz. Min sharri ma xalaqa. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ أَنِ يَنْدِ نَفَّاثَانِ چوزامس سانِ چوزامس ikkita bir xil أَنِ يَنْدِ فِي الْعُقَدِ bir so'zni ya'ni bir kalimani bir so'zni ikkinchi so'zga ulaganimizda bu qoida ishtirok etmaydi ya'ni mana bu yerda fil uqadi deb o'qib qo'yish mumkin. Nega? Idan keyin ye keldi, cho'zishim kerak deb. Ana endi biz buni bunga ulagan paytimizda cho'zmaymiz. Fil uqadi deb o'tib ketamiz. Va min sharri hasidin iza hasada. Va bo'lsin ma'am. Va min sharri hasidin iza hasada. Demak, Falaq surasini ham yodlab olar ekanmiz. Mana bu yerda va minda ushlab turdik. Sharrin nega o'tamiz? Sharrin nega ushlab turamizda? Naffani ikkilantiramiz. Naffa fani cho'zamiz ikkita. Naffa sani ham ikkita cho'zamiz. Naffa sati fil uqadi. Fil uqadi. Qilib o'qiymiz. Tushunarli bo'ldi. Mana bu yerda ham mana uni cho'zamiz. Mana bu yerda udan keyin vav keldi, vavning lekin harakati bor. Cho'zmaymiz. Ha, darsimizni davom ettiramiz. Alhamdulillah.
Ancha tushunarli bo'ldi. Hop. Boshlaymiz. Taba yatubu qala yaqulu. Mana adan keyin alif keldi, cho'zdik. Taba. Udan keyin vav keldi, vavning harakati yo'q, cho'zdik. Yatubu qala. Ana cho'zamiz. Yaqulu qanusini cho'zamiz. Ada ya'udu kana yakunu. Tushunarli-ya, demak, ularni cho'zamiz. Yosh bolalarga qiyin bo'lsa, qizil ularni cho'zgandingiz. Qizil a'larni cho'zgandingiz. Yuriduna, yuqimuna, yuri, yuri, ra'nisini cho'zamiz. Duna, denusini cho'zamiz. Du va vavni o'qishga harakat qilmaylik. Yuriduna, yuqimuna, muqimina, muqiyya, keyin mana bu m. Muqimina. Yatalawamuna. La'ni cho'zamiz, muni cho'zamiz. Yatalawamuna. Yatakhafatuna. Xoni cho'zamiz. Yatakhafatuna. Tanusini cho'zamiz. Binasirihi. Hini cho'zamiz. La'ni. Binasirihi. Yufiduna. Fanisini cho'zamiz. Yufiduna. Yughithuna. Ni'ajihi. Yughira. G'anisini sanusini cho'zamiz. Ni'ajihi. Yoshlarga, yosh bolalarga qiyin bo'lsa, o'zimiz qizilda chizib beramiz. Samiduna. Sanasini cho'zamiz. Samiduna. Rog'ibuna. Yarisuni. Yarisuni. Nanisini cho'zamiz. Hunalika. Fata. Fa'aqaruha. Fa'aqaruha. Ranusini cho'zamiz. Hani cho'zamiz. Fa'aqaruha. Talumuni. Lami usini, mani usini cho'zamiz. Bir xil bo'lsin. Bir ekan biri ko'p bo'lib qolmasin. Talumuni. Nani isini cho'zamiz. Hop. Bu yerga o'tamiz. Qalu. Mana bu belgiga ahamiyat bermaymiz. Biroz qiyin bo'ladi. Qoidasini tushuntirsam. Shuning uchun asosiysi u keldi, udan keyin vav keldi. Uni cho'zamiz. Qalu. Qilib. Qalu bala. Qalu bala. La'ni cho'zdik. La'ni usini cho'zdik. Ikkita. Qalu. Qani cho'zdik. Qalu bala. Fa'iza rakibu. Fa'iza za. Fa'i. O'qiymiz. Fa'dan keyin i'ni o'qiymiz. F'niki a. Keyin i. Fa'iza za'ni cho'zamiz. Fa'iza rakibu. B'ni usini cho'zamiz. La taxunu. X'ni usini cho'zamiz. N'ni usini. La taxu. X harfi. Ta x. La. La'ni cho'zamiz. La taxunu. Kanu lana abidina. Kanu. Kani cho'zdik. Nuni cho'zdik. Lana. Nani cho'zdik. Ayni asini. Dini isini. Kanu lana abidina. Keyin bir narsaga ahamiyat beraylik. Kani ikkita cho'zdikmi? Ikkita cho'zish qanaqa? Ani ikkita. A bo'ladi-ku. O'sha A-A-ni birlashtiramiz. A-A-A bo'ladi. Shunda U-U-U bo'ladi. I-I-I bo'ladi. Tushunarli-ya? Ikkita I-ni vaqtini birlashtirib qo'yamiz bo'ldi. Kanu lana abidina. Amanu aminu. Yodimdan chiqdi. Kani ikkita cho'zdikmi? Buni ham ikkita. Nani ikkita cho'zdik, buni ham ikkita, hammasi ikkita ikkita bo'lsin. Biri 150, biri 75 yoki 3, 4 bo'lib ketmasin. Kanu lana abidina, amanu aminu, sabiru va rabitu. Soni cho'zdik, runi cho'zdik, roni cho'zdik, tuni cho'zdik. Sabiru va rabitu, hajaru va jahadu. وجدوا ما عملوا صدقوا ما عاهدوا صدقوا ما عاهدوا فيكيد لك فيكيد نشوزامس دون نشوزامس لك فيكيد لك لك تشوز الميد وكانوا لنا خاشعين وكانوا لنا لا حرف وكانوا لنا خاشعين عين نشوزامس فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا قَالَ مَا نَهَاكُمَا Ani endi ko'p-ko'p sozlarni beryaptilar. Tez o'qishimiz kerak. Shunda Qur'oni Karimni
juda ham oson uslubda o'qishga muyassar bo'lamiz. Shunda qalu bala fa iza rakibu la takhunu kanu lana abidina amanu wa aminu sabiru wa rabidu hajaru wa jahadu wajadu ma aminu sadaqu ma ahadu fayakidu laka wa kanu lana khashi'ina فلا تلوموني ولوموا وقال ما نهاكما قانه چوزدیک من هر چوزدیک فلا لوموني لوموني چوزلدی بوگونگی درسیمیز شوندان ایبارت شونی یخشلاب اوزلاشتیریب اولار ایکنمیز کین کینگی درسگه اوتامیز انشاءالله تعالی lekin keyingi dars agar buni yaxshilab qilib o'zlashtirib olgan bo'lsak o'zimiz keyingi darsni mustaqil o'qib ko'raylik. Keyin bu biz tayyorlagan videoni ham ko'rib qo'yasizlar. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.